qaynona qaynotam ovsin bilan birga yashaymiz. Lekin men shahar markazida alohida uy olib chiqib ketishni juda istayman. Ammo xo'jayinim buni xohlamaydi. Unda bu istakni uyg'otish uchun nima qilsam bo'ladi? Ya'ni siz xohlayapsizki, sizni istagingizga xo'jayiningiz bo'ysin deyapsiz. Ya'ni men istagandek bo'lsin deyapsiz. Bu ego, ya'ni men xohlayapman shaharda yashashni. Demak, xo'jayinim ham shaharda yashashi kerak. Menga bo'ysinish kerak. Meni istaklarimni amalga oshirish kerak. Bunday holatda alohida chiqib ketish qiyin bo'ladi. Chunki qarz ikki qo'ldan chiqadi. Siz xohlaganingiz, turmush o'rtog'ingiz ham xohlagani degani emas. Agarda turmush o'rtog'ingizning farzandi yagona bo'lsa yoki turmush o'rtog'i farzandi debman, qaynonangizni turmush o'rtog'ingiz yagona farzandi bo'lsa yoki kichik farzandi bo'lsa, ha unda balkim turmush o'rtog'ingiz onasini yolg'iz qoldirgisi kelmas va bu holat sizni nimagadir o'rgatayotgan bo'lishi mumkin. Nimani o'rganyapsiz bu holatdan? Ya'ni qanday dars olyapsiz bu holatdan? Balkim qaynona, qaynotangiz bilan yashagan holatingizda siz nimanidir o'rganayotgandirsiz. Imtihondan o'tayotgandirsiz. Shuning uchun bu imtihonlardan o'tmaguncha alohida chiqib ketish oson bo'lmaydi deb o'ylayman. Bu meni shaxsiy fikrim. Men sizni hali diagnostika qilganim yo'q. Agarda yo'q, hech qanday imtihon yo'q deydigan bo'lsangiz, unda tasavvur kuchidan foydalansangiz bo'ladi. Tasavvur kuchi ham yordam beradi, chunki biz tasavvurlarimiz orqali hayotimizga u yoki bu holatlarni tortib olishimiz mumkin. Shuning uchun tasavvurlaringizda turmush o'rtog'ingiz bilan alohida shaharda baxtli yashayotganingizni tasavvur qilsangiz bo'ladi va ichki hissiyotlar, ya'ni ichki xursandchilikni qo'shib, baxtlilikni qo'shib tasavvurlaringizda ushlasangiz ham koinotni tortishish qonuni orqali hayotingizga tortib olishingiz mumkin bo'ladi.